Mana akalar, xudo xohlasa, yetib kelib oldik joyimizga. Yo'lda ГАИ lar ko'paygan, zo'rg'a yetib kelib oldik. Mana shu yerga o'rnatamiz, xudo xohlasa. Hozir davomini ham qo'yamiz. Kuzatib turasizlar. Mana akalar, xudo xohlasa, darvozamizni o'rnatib oldik. Bunimizni o'rnatdik. Bu yonida eshikchasi bor edi. Buni ham o'rnatdik, xudo xohlasa. Xo'p, Zebrani qulflaridan qo'yganmiz. Ochilib yopilishlari o'ta go'zal holatda. Ichkari tarafidan ham ko'rsatib qo'yaman. Mana. Xudo xohlasa, yonida зазор berilgan ozgina. Mana bunisi, bunda eshikchasi yo'q, faqat katta qanotlarni o'zi. Ikki qavatda bo'lgan 108 da. Hozir ikkita panjara qo'yishimiz kerak edi u yerga. Свет imiz o'chib qoldi, yana o'tiribmiz. Pul biz kelgan joyda свет o'chadi. U yerga ham bitta eshikchamiz bor, u yerga ham eshikcha qo'yamiz, xudo xohlasa.